Derdekor körsatmaydı sırlarını degenler için bu video ekskluziv fakat siz için. Reyuzu sakson tadik. Boşladık. Zak şükürkası Kampanya kampanyasını. Bugünkü dersligimiz avval bunaqası bo'lmagan. Venetsianskiy shtukaturkani sizga 20 kvadratlik devorga surtib, noldan oxirigacha nimalar ishlatganmiz, qanday ishlanadi, barchasini ko'rsatamiz. Shu videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kommentar bosingizlar, masterclass bizdan. Bu devorimizga shtukaturkadan keyin, ya'ni qum sovuqdan keyin rodband padmayak surtilgan. Rodbanddan keyin Dano Gips firmasining Shetrock nomli polimer shpatlyovkasi 2 sloy surtilgan. Dano Gipsning Shetrock shpatlyovkasi juda sifatli va mustahkam. Sizga ham tavsiya qilamiz. Xo'p, Shetrockdan keyin apparatda Losov lampasi yordamida apparatda shukurka qilingan. Devor shukurkadan so'ng gruntovka surtganmiz. Hozir gruntovkani ham ko'rsatib o'taman. Kraski Breezning gruntovkasi. Bu gruntovka boshqa gruntovkalardan nimasi bilan farqli? Hozir ko'rsataman. Bu gruntovka 4:1 suv qo'shilib, plyonka hosil qilmaydi. Shtukaturkamiz yuza qismiga plyonka hosil qilmaydi. Va chuqur singib boradi, shpaklyovkani imkon qadar mustahkam qiladi. Juda mustahkam va mana ko'rishingiz mumkin, mana 4:1 suv qo'shilgan gruntovka. Bu mahsulot bizda mavjud. O'zbekiston bo'ylab hamma joyda dastavkamiz bor. Gruntovkani surtib qo'yilgandan keyin kamida 2 yoki 3 soat devor qurishi kerak. Devor qurib bo'lgandan keyin Kvarsvi primer. Kvarsvi primer barcha dekorativni prizvostva ishlab chiqarishlarda mavjud, lekin qumi iloji boricha maydaroq, mayin qumligidan olish kerak. Men sizlarga tavsiya qilaman. Ruido PT. Ruido PT Prata kompaniyasining mahsuloti juda sifatli va mustahkam. O'zi oq bazada keladi. Buni biz nima uchun surtamiz? Kvarts primerni surtish venetsianka uchun muhimmi degan savolingizga bugun javob topasiz. Kvarts primerimiz venetsiankani oxirgi sloyiga ko'chib ketmasligi uchun xizmat qilib beradi. Bir xillar so'rashadi, emulsiya surtsak bo'ladimi? Emulsiya umuman mumkin emas, chunki emulsiya surtilsa, ustidan venetsianka qilinsa, u venetsianka ko'pga bormaydi. Yarim yil yoki bir yil ko'chib ketadi. Yoki o'sha ishlayotgan vaqtni o'zida oxirgi sloyda o'qalansa, u ko'chib borishi mumkin, tashib borishi mumkin. Shu uchun kvarts primerni ishlatsangiz, baraka topasiz. Kvarts primerni biz professional shpatel yoki mana bunaqa 40lik delkor andovasi yordamida surtamiz. Nima uchun shpatel yoki andova yordamida surtish kerak? U ham tekis, silliq bo'ladi. Yoki masalan, valikda surtilsa, oxirgi venetsiankani oxirgi sloyiga o'sha valikda surtilgan, xuddi mandarinning yuzasiga o'xshagan bijirloq paydo bo'lib qoladi. Shu uchun faqat andovada surtamiz. Iloji boricha ingichkaroq sloy berib surtamiz. Juda silliq bo'lishi shart emas, faqat tekis bo'lsa bo'ldi. Kvarts primerimiz quridi, oradan 3 soat o'tdi. Mana buni mana bunaqa donachalar,
Keyin o'z-o'zi mana bunaqa relyef berib qo'ygan joyini 180 talik shukurkada o'tamiz. 180 talik shukurkada kvarsimizni mana bunaqa joyda bo'lmagan sal relyef qo'ygan joyini shukurka yordamida fikslaymiz. Shukurka yordamida barcha joyini mana shunaqa chiziqlarini o'xshatamiz. Va hamma devorni hamma obyomini shukurka qilib bo'lganimizdan keyin nam lattada changini artib olamiz. Changini yaxshilab artib olishimiz kerakki, tagida umuman chang qolmasligi kerak. Agar qayerdadir artilmagan joyi ozgina chang qolib ketsa, agar o'sha joyi oxirida ko'tarilishi mumkin. Shu uchun 2 martalab artib olsangiz ham zarar qilmaydi. Xo'p do'stlar, kvarsni surtib bo'lgandan keyin quritib, shukurka qilib, artib bo'ldik. Artib bo'lganimizdan keyin mana shunda tekis qilib, birinchi sloy venetsianskiy shtukaturkani o'zini bazaviy oq rangida surtamiz. Inoji boricha ingichka sloy qoldirib surtamiz. Xo'p, birinchi sloy venetsiankamiz quridi. Ikkinchi sloyni surtamiz. Birinchi sloy venetsiankamiz taxminan 2-3 soat davomida quriydi. Ikkinchi sloyni xuddi o'sha birinchi sloy kabi surtamiz. Tekis va silliq. Xo'p azizlar, barchaga assalomu alaykum. Nega efirni o'rtasida men assalomu alaykum deyapman? Chunki biz uchun o'zi ertangi kun bo'ldi. Bu hammasi bitta videoda bo'ladi. Qora tayyorladik. Mana koричневый rang tayyorladik. Dengiz tubidagi moviy rang. Va yana ikki xil yashil tayyorlab oldik. Va bu ichlarda bizda albatta oq rang kerak bo'ladi. Mana shunda nirjaveyushi, ya'ni zanglamaydigan anjomlar yordamida surtamiz. Anjomimiz hamma vaqt toza va tirnoq bilan tekshirish kerak. Shpatelni surtish, finish sloy surtishdan oldin albatta tirnoq bilan tekshirish kerak, chunki bitta urilgan joyi bo'lsa, agar o'sha chizadi venetsianka yuza qismini chizsa, agar uni tuzatish qiyin bo'ladi. Boshladik.
Köp azlar. Vedizanski şüphe turkamızdı. Finişte sloya sürtüp böldük. Sürtüyatken yarayında özü ucu birden kurup. Tekiz kolatta kiladı. Yana da yağ tıraşını püçay tıraşı uçunu biz 3M Trizak şükürkası faydalanamız. Şu şükürkadan faydalanamız. Aparatını uçge koyamız. Bana şuna ka panirovicini aparat gerek. İyi buna ka nasatkanı bulan bostalıyız. Arabalar sizge farkını kursatamız. Şükürke ötülmegen joy, bana bu yedir şükürke ötülgen joy. Farkı bösegen, komentarda yazıp kaldırasız. Şerdekor kursatmaydı sırlarını degenler için bu video ekskluziv, fakat siz için. Tilla paqalarimizni hammasini yopishtirib bo'ldik. Shu mijozning tabiga qarab va patardan so'ngra Prata kompaniyasining mana shu nomli voskini ishni boshlaymiz. Voskini surish uchun bizga yordam beradi mana mikrofibra vatta. U ko'pincha mashinalarda ishlatiladi. Biz uni bu voskimiz mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi va voskni olib o'sha vattamizni yuza qismiga surtib yaxshilab shindiramiz. Mana shu holatda bo'ladi. Yaxshilab shindiramiz. Aynana disk shaklida surtishni boshlaymiz. Yatgan payt mana bunaqa matli holat yuzaga keladi. Bu hech qisi yo'q. Keyin polirovka qilib voskini ortiqcha sinab tozalab olamiz. Bu voskimizni eng muhim jihati surtib bo'lgandan keyin darhol mana bunaqa Habib Tempalga yordamida polirovka qilib ortiqchasini olsangiz bo'ladi. Kutish kerak emas. Yarim soat, bir kun, o'n kun buni polirovka qilib olsangiz bo'ladi. Kameraga mana shuni ko'rsatamiz.